Kunni o'z manziliga kuzatib yuborgan tun va nihoyat olam uzra o'z hukmronligini o'rnatdi. Olam osmoniga qora choyshabni to'shab, butun bir atrofni qora rang ila ziynatladi. Ushbu sokin tunda birgina inson qulog'iga quloqchin, naushniklarni taqib olib, katta tavakkal bilan mijja qoqmay o'tiribdi. Hurmatli tinglovchi. Ha, sizga aytayapman. Agar audio hikoyalarni birinchi marta eshitayotgan bo'lsangiz, ushbu hikoyani hozir eshitmasligingizni tavsiya qilaman. Agarda siz audio hikoyalarni tinglayverib o'rganib ketgan bo'lsangiz, menimcha bu oxirgisi bo'ladi. Menimcha siz ushbu audio hikoyadan so'ng qoq yarim tunda mistik janrdagi hikoyani tinglashga botina olmaysiz. Chunki hozirda aytib berayotgan hikoyam aynan siz bilan istalgan vaqtda ro'y berishi mumkin. Xayrli kecha azizlar. Qimmatli vaqtingizni o'g'irlashga tayyor bo'lgan bloger Jahongir bu tun xizmatingizda. Mistik janrdagi hikoyani boshlashdan oldin esa har doimgidek an'analarimizga sodiq qolamiz. Hurmatli haydovchi, agar tunda yo'lda harakatlanayotgan bo'lsangiz, iltimos magnitola ovozlarini biroz pasaytiring. Hurmatli tinglovchi, siz, ha, sizga aytayapman. Chiroqlarni o'chiring, o'rningizga yaxshilab joylashib oling. Quloqchin, ya'ni naushniklarni taqib oling. Qaytgancha eshikni qulflaganmisiz? Tekshirib ko'rdingizmi? Joyingizdan qimirlamang, chunki biz boshladik. Oliy o'quv yurtini bitirib, yaqinda ishga joylashdim. Ish joyimga deyarli o'rganib qoldim. Ertalab ishga ketaman, kechqurun qaytaman. Kun davomida ishda bo'laman, juda ham charchayman. Boshqa mayda-chuyda ishlarga deyarli vaqtim yo'q. Uyim esa Toshkent shahri Olmazor tumanida. Mahallam biroz tinch. Mening uyim mahallaning eng orqa tomonida joylashgan. Transport ovozi deyarli eshitilmaydi. Sokin, asablar ancha dam oladi. Men mahallamni ham, uyimni ham, shahrimni ham, ishimni ham yaxshi ko'raman. Bugun ishim biroz cho'zilib ketdi. Uyga kech qaytdim. Kelsam 8:30. Ertalab qanday ahvolda tashlab ketgan bo'lsa, xuddi shunday turibdi. Hech qanday o'zgarish yo'q. Ishda hujjatlarimga biroz ulgura olmaganim bois kayfiyatim a'lo darajada deb bo'lmasdi. Ertaga yana bir dunyo ishlar qolib ketgandi. Bugun uxlab dam olaman, ertaga bir gap bo'ladi dedim. Ovqatlanishga ham erindim. Asta-sekin ikkinchi qavatga o'z xonamga ko'tarildim. Yumshoqqina o'rnim qani kel mening bag'rimga, bugun charchoqlaringni chiqar, dunyoni g'am tashvishini bir chetga surib qo'y degandek edi. Televizorni qo'ymoqchi bo'ldim-u, baribir uxlab qolaman. Tuni bilan o'ziga gapirib chiqmasin deya televizorni yoqqanim yo'q. Tashqarida ko'chalarni yorituvchi chiroqlarning nuri xonamga kirib turdi. Nimagadir menga uyqu bermadi. Vaholanki bu yorug'lik shunchaki patologni yoritib turgan edi. Nimagadir mening g'ashim keldi. O'rnimdan turdim, deraza yoniga yaqinlashdim. Pardani yopib uxlamoqchi bo'ldim. Pardani ham yopdim. O'rnim tomon qadam bosayotgan edim, birdan to'xtab qoldim. Xuddi kimdir meni kuzatayotgandek tuyuldi. Men biroz hayron bo'ldim. Yana deraza yoniga yaqinlashdim. Pardani ochdim. Pastda birinchi qavatda eshik oldida bir masxaraboz turgan edi. Ha, bu masxaraboz edi. Uning yuzida qandaydir bir niqob, niqobda esa masxaraboz. Men biroz seskanib ketdim. Uning bo'yi unchalik uzun emasdi. Kiyimi esa g'alati. Xuddi katta bir kiyimni kiyib olib, ichini nasos bilan ishirganga o'xshaydi. Aniq bir qomat ko'rinmaydi. Qo'lida esa katta bir pichoq. U ikkinchi qavatga menga qarab turardi. Mening yuragim shuv etdi. Kimdir hazillashayotgan bo'lsa kerak deb o'yladim. Derazani ochdim va unga baqirdim. U esa jim turardi. Men undan kimligini, bu yerga nega kelganini so'radim. U esa sukut bilan javob berardi. Bu esa meni battar qo'rqitardi.
Men unga ketishini, aks holda militsiya xodimlarini chaqirishini aytdim. U esa hech qanday reaksiya bildirmadi. Men esa battar qo'rqa boshladim. Nima qilsang qilaver, deya derazani yopdim. Pardani ham yopdim va o'rnimga borib yotdim. Ammo ko'zlarimga uyqu kelmadi. Oradan bir necha daqiqa o'tdi. Ammo ushbu daqiqalar menga bir necha soatdek tuyuldi. Men sekin o'rnimdan turdim. Ohista deraza yoniga qadam bosdim. Pardalar ortidan sekin ko'chaga nazar tashladim. U esa hali ham joyida turardi, xuddi haykalga o'xshab. Meni nafasim ichimga tushib ketdi. Birdan sovuq ter bosdi. Bu yaxshilikka emas, dedim. Divanim yonidagi stol ustida telefonim turardi. Men sekin telefonim oldiga bordim. Darhol militsiya xodimlarini chaqirdim va eshigim oldida shubhali bir inson qo'lida pichoq ko'tarib turganini aytdim va manzilimni ma'lum qildim. Ular darhol yetib kelamiz, dedi. Oradan 10 daqiqa o'tdi, ammo ulardan darak bo'lmadi. Bu yaramas klovn esa hali ham derazam tagida turardi. Men esa vahimam ortgan sari ortardi. Men yuragim urayaptimi yo'qmi aslo his qilmasdim. Men qo'rqardim. Kun davomida ishdan toliqqanim ham menga bilinmadi. Nima bo'lsa bo'lsin, ushbu masxaraboz derazam ostidan ketsin. Biroz uxlab dam olay derdim. Men derazadan qarashga botina olmasdim. U menga qarab turganini his qilib turardim. Xayolimga xuddi eshikdan kirib keladi-yu, pichoq bilan menga tashlanadigandek tuyulardi. O'z xayolimga kelgan narsalar meni battar qo'rqitardi. Men qaltirayotgan edim. Shu payt uzoqdan sirena ovozlari eshitila boshladi. Men biroz o'zimga keldim. Ha, bu militsiya xodimlari edi. Men biroz quvondim. Umrimda bunchalik xursand bo'lmagan bo'lsam ham kerak, yana bilmadim. Darhol o'rnimdan tushdim. Deraza oldiga sekin yaqinlashdim. Militsiya xodimlari mening hovlim oldida to'xtashdi. Ammo haligi klovn yo'q edi. Men qo'rqib ketdim. U uyga kirgan bo'lsa-chi, deya. Militsiya xodimlari eshik oldiga kelishdi va eshikni taqillatishdi. Men esa derazani ochdim. Hozir tushaman, dedim. Darhol yugurib tushdim. Eshikni ochdim. Ular ichkariga kirishdi. Men ularga bo'lgan voqeani aytib berdim. Militsiya xodimlarining biri uy atrofini ko'zdan kechirishini ma'lum qildi va hovli tomon qadam bosardi. Men shu orada ikkinchi xodimga bo'lgan barcha voqeani aytib bera boshladim. U biroz taajjublandi. Bunday holat bizning hududimizda avval bo'lmagan edi, dedi. Men ham hayron bo'ldim. Men ham bunday niqobli insonni hattoki sirkda ham ko'rmagan edim, dedim. Atrofni ko'zdan kechirayotgan militsiya xodimi birozdan so'ng kirib keldi. Hech qanday shubhali narsa ko'rmaganini aytdi. Ular meni biroz xotirjam qilishdi. Balkim ko'zimga ko'rindimekin, deya o'ylay boshladim. Men o'zimga bo'lgan ishonchni yo'qotib qo'ydim. Ha, juda ham toliqibman. Balkim ishki mavsumdan biroz ta'til olib, dam olib kelsammikin, deya o'zimga o'zim tasalli bera boshladim. Militsiya xodimlari esa darhol ortlariga qaytib ketishdi. Men o'z xonamga ko'tarildim va o'rnimga kirib yotdim. Negadir uyqu kelmasdi. Shu tahlil bir necha 10 daqiqalar o'tdi shekilli, ammo yurak nimagadir halovat topmadi. Balkim u ketmagan bo'lsa-chi, dedim. Ishongin-u, lekin tekshirgin degan maqolga amal qilgandek bo'lib, o'rnimdan turdim. Asta-sekin parda ortiga yaqinlashdim. Pastga qarasam, ne ko'z bilan qarasamki, haligi klovn xuddi o'sha joyda, xuddi o'sha maskada, xuddi o'sha pichoqda menga qarab turardi. Ha, u aniq ikkinchi qavatga termulib turardi. Uning niqobidagi kulayotgan badbashara mahluq esa meni ich etimni tirnab borardi. Menga katta bir vahima urug'ini sochayotgan edi. Men unga derazadan baqirish foydasizligini bilib turardim. Menda biroz shubha paydo bo'ldi. Nima uchun u aynan ikkinchi qavatga qarayapti? Balkim men boshqa xonadan unga qarab ko'rarman. Balkim biron bir ruhiy toliqqan yoki ruhiy xasta inson bo'lsa-chi, deya o'zimga tasalli bera boshladim. Xonamning to'g'risidagi xonaga kirdim. U yerning derazasi orqa tomorqaga qarar edi. Men ushbu xonadagi deraza tomon qarab ko'raman. Agar hech qanday bir insonlarni yoki maxluq klovnlarni ko'rmasam, yaxshisi tunni shu xonada o'tkazaman, dedim. Uy ichkaridan berkligini bilib tursam-da nimagadir qadamlarim sekin, asta-sekin qadam bosishga, harakatlanishga undardi.
Ha, men butun vujudim bilan qo'rqayotgan edim va nihoyat deraza ortiga yaqinlashdim. Pardani siljitmadim. Sekin derazadan mo'ralay boshladim, ammo ne ko'z bilan qarayki, bu yaramas maxluq tomorqa tomonda qo'lida xuddi o'sha pichoq va o'sha niqob bilan menga qarab turardi. Men yana qo'rqib ketdim. U meni kuzatayaptimi? U meni qayerga ketayotganini qayerdan bilayapti? Yoki bu ikki kishimi deb o'yladim. Men chuqur-chuqur nafas ola boshladim. Ha, men qo'rqayotgan edim. Qo'limda telefonimni mahkam tutib olgan edim. Soat millariga qaradim. 1:20. O'ylab o'tirmasdan darhol militsiya xodimlariga qo'ng'iroq qildim va past ovozda gapira boshladim. Ular tez orada yetib kelishlarini ma'lum qilishdi. Men biroz xotirjam bo'lganday bo'ldim. Endi bor umidim militsiya xodimlaridan edi. Men devorga suyanganimcha 5 daqiqa o'tirdim shekilli, keyin o'rnimdan turdim. Biroz o'zimni yig'ishtirib olishim kerak dedim. Parda ortidan sekin mo'ralab ko'raychi dedim. Sekin nigoh tashlaganimda haligi klovn xuddi o'sha holatida turardi, ammo u bu safar qimirladi. Qo'ldagi pichoqni oldi va bo'yni oldiga olib kelib sekin qimirlatganday xuddi seni bo'g'izlayman deganday ishora qildi. Men qo'rqib ketdim. U qanday qilib meni ko'rayapti? Parda qalin bo'lsa, hamma yoq qorong'u, u meni qanday ko'rayapti? Men battar qo'rquvga tushdim. Xayolimda aylanayotgan narsalar butun badanimni larzaga solardi. Shu on uzoqdan mashina sirenalari eshitila boshladi. Men yana o'zimga keldim. Sovuq ter oqardi. Ko'zlarim yoshga to'lib ketay dedi. Bilmadim nima uchun, qo'rquvdanmi yoki najotdanmi? Ha, men militsiya xodimlariga najotdek qaray boshladim. Ular men uchun bir qahramondek edi. Boya kelganlardek ular eshik oldiga kelishdi va taqillatishdi. Men darhol pastga yugurib tushdim. Eshikni ochdim. Ular ichkariga kirishdi. Men yana bo'lib o'tgan holatni ma'lum qildim. Militsiya xodimlaridan biri yana atrofni kuzatgani tashqariga chiqib ketdi. Ammo bu safar ham hech qanday shubhali narsani ko'rmasdan xonaga kirib keldi. Men esa nimalar bo'layotganini anglay olmadim. Men ularga hozir shu yerda o'tirib turing, men qaytadan razm solib kelaman. Men aniq ularni ko'rdim dedim va ikkinchi qavatga ko'tarildim. Zinadan ko'tarilayotgan chog'im, ular bir-biriga pichirlab gaplashayotgan edi. Balki ruhiy xasta inson bo'lsa-chi? Balkim jinnidir. Balkim ko'ziga ko'rinayotgandir. Ikki marta ovora bo'lib kelyapmiz. Biz ham charchadik axir. Ha, ular mendan nolishayotgan edi. Ammo men ularga qanday qilib isbotlashni bilmasdim. Na uyim atrofida kamera bor, na ular qoldirgan izlar bor. Men ikkinchi qavatga ko'tarildim. Deraza oldiga qo'rqmasdan keldim va pardani katta qilib ochdim. Ammo hech kimni ko'rmadim. Birinchi galgi holatda men o'zimga ishonmayotgan edim. Ammo ikkinchi marta ko'rganimda men aniq amin bo'ldim. Bu qandaydir bir qotillar yoki qandaydir bir hazilgash insonlar, ammo juda ham qo'pol hazil bo'layotgandi. Men militsiya xodimlaridan uzr so'radim va ulardan meni birga olib ketishlarini iltimos qildim. Ular esa hech qanday bir asos va sababsiz sizni olib keta olmaymiz deyishdi. Men ularga yolvorardim, ular esa qonun doirasidan tashqariga chiqmasliklarini qat'iy ta'yinlashdi. Bu kecha dam oling, asabingiz juda ham toliqibdi, dedi ular. Ular shu tariqa uyimni tark etishdi. Men esa vahimalar iskanjasida qolgan edim. Uxlay desam na uyqu keladi, o'zimni tinchlantiray desam na halovat. Bunday holatga birinchi marta tushishim. Har xil mistik janrdagi hikoyalarni eshitaverib, o'z xayolot olamimga o'zim g'arq bo'layotgan edim. Men yana ikkinchi qavatga ko'tarildim. Bu safar qadamlarim zo'rg'a tashlanardi. Tanam ham juda ham toliqqan. Uyqusizlikdan emas, qo'rquvdan edi. Men xonamga kirib borar ekanman, yana o'sha klounlarni derazadan ko'rishga o'zimni tayyorlayotgan edim. Ne ajabki, men uni yana ko'rdim. Ha, xuddi shu holatda, kulib turgan niqobda, qo'lida pichoq bilan menga qarab turardi, boshini osmonga ko'tarib. Bu juda ham dahshatli manzara edi. Men bu safar undan ko'z uzmaslikka qaror qildim va mobil telefonimni olib, video tasviriga yoza boshladim. U menga biroz tikilib turdi. Bir qo'lida pichoq,
ikkinchi qo'li bilan badanini kovlay boshladi va qayerdandir bir gala kalitlarini olib menga qarab ko'rsata boshladi. Kalitlarini shaqirlatardi. Men nima qilmoqchiligini tushunib yetdim. U sekin eshik oldiga yaqinlashdi va kalitlarini birin-ketin tiqa boshladi. Men esa vahima bosardi. Oyoq-qo'llarim ishlamay qoldi. Bu haqiqiy dahshat. Chamamda oradan 10 daqiqa o'tdi. U pinagini uzmasdi. Asta, ohista harakat qilardi. Men esa nima qilishni bilmasdim. Men o'z uyimda qafasga tushib qolgan o'ljadek edim xolos. Biroz muddat o'tganidan so'ng biron bir kalitlar to'g'ri kelmadi shekilli, u kalitlarni uloqtirib yubordi va eshikni zarb bilan tepdi. Shu onda mening yuragim shu etib tushib ketganday bo'ldi. Aniqrog'i men uni his qilmay qo'ydim. Ha, bu haqiqiy dahshat edi. U bir necha qadam orqaga yurdi va xuddi avvalgi holatdagi menga ikkinchi qavatga tikilib turdi. Uning kulib turgan niqobi esa meni battar qo'rqitardi. Shu on u qo'lini yana kiyimlari orasiga solib, yana bir o'ram kalitlarini olib menga yana ko'rsatdi. Biroz menga tikilib turdi va eshik oldiga yaqin kelib, birin-ketin eshiklarini kalitlar bilan ochishga urina boshladi. Men esa tikilib turishdan boshqa ilojim yo'q edi. Shu payt eshik darvozalari charx etganini eshitdim. Ha, uning qaysidir kaliti eshikka mos tushdi. U eshikni ochdi. U eshikni ochib, sekin ichkariga qadam tashladi. Men xonamdan chiqib, yonimdagi xonaga kirib oldim. Nima qilarimni bilmasdim. Bu xonada uy telefoni turardi. Men olib militsiya xodimlariga qo'ng'iroq qilmoqchi bo'ldim, ammo uy telefoni ishlamay qoldi. Menimcha bu masqaraboz klon men domashni telefon deb ataydigan uy telefonining simlarini qirqib tashlagan edi. U birinchi qavatda sekin qadam tashlar, yog'ochdan ishlangan pollar esa g'irchillardi. Mening yuragim esa taka-puka bo'lardi. Men ushbu xonadagi shkaf ichiga bekinib oldim. Nima bo'lsa bo'lsin deya militsiya xodimlariga qo'ng'iroq qilaman dedim. Har holda menda videorolik bor. Ular menga ishonishadi, hech bo'lmasa o'zlari bilan olib ketishar degan umidda edim. Militsiya xodimlariga qo'ng'iroq qildim. Haligi klon birinchi qavatning o'zida sekin harakatlanar, baland ovozda kulardi. Bu esa meni battar qo'rqitardi. Men militsiya xodimlariga past ovozda gapira boshladim. Ularga iltimos qildim, yolvordim. Ular esa tushunib turibmiz, bizda ham shunday bo'lib turadi, biroz uxlab dam oling deyishdan boshqasiga o'tishmadi. Men esa ularga tushuntirishga harakat qilardim. Shoshilardim, vaqtim kamligini bilardim. So'zlarimni dona-dona gapiraman deya chalkashtirib gapirar. Ular esa ha-ha, to'g'ri, sizni tushundik deyishdan nariga o'tishmasdi. Alal oqibat ular telefon qo'ng'iroqlarini o'chirib qo'yishdi. Men esa bor umidim so'ndi. U asta-sekin ikkinchi qavatga ko'tarila boshladi. Men qayerga ham qochardim. Axir men ham ikkinchi qavatda bo'lsam, zina esa bir tomonlama. Qochish uchun faqat uning oldidan o'tishim kerak bo'ladi xolos. Men o'ylay boshladim. Agar u birinchi men kirgan xonaga kirsa, men darhol otilib chiqib ketaman va bu uydan ketib qolaman. Meni yanada qo'rqitadigan narsa, men bu klonning kimligini ham bilmayman. Nima maqsadda xonamga kelganini ham bilmayman. Nima maqsadda qo'lida pichoq ko'tarib olganini ham bilmayman. U esa meni qo'rqitib, "Qayerdasan?" deyishdan boshqasini bilmasdi. U ikkinchi qavatga ham ko'tarildi. Afsuski, men bekinib turgan xonaning oldiga keldi. Eshik ruchkalarini sekin bukishga harakat qildi. Eshik ichkaridan qulf edi. Iltimos. Men dahshatga tushgandim. U esa ohista, "Eshikni och." U g'alati ohangda gapirardi. Men esa aqlimga sig'masdi, men qo'rqardim. Xuddi hozir baqirib yuboradigandek ikkala qo'lim bilan og'zimni mahkam ushlab turgandim. Yurak urishim esa o'zimga eshitilar. Xuddi hozir qinidan chiqib ketmoqchidek ovoz chiqarardi. Men na o'zimni tinchlantira olardim, na o'zimni boshqara olardim. Ushbu payt eshikni zarb bilan tepdi. Eshik otilib ketdi. U ichkariga bir necha qadam tashladi va chuqur-chuqur nafas ola boshladi. Xuddi o'ljasini qidirayotgan bo'ridek chuqur-chuqur nafas olar, orada g'ishillab qo'yardi. Nimagadir u tez harakat qilishga shoshilmasdi. Xuddi
qochib qayerga ham borasan degandek. U shu taxlidxonada bir necha daqiqa turdi. Men esa churq etmasdim. Men uchun har bir daqiqaning ahamiyati katta edi. Xonani tark etish bilan men o'zimni oynadan otmoqchi bo'ldim. Xayolimda esa nima bo'lsa bo'ldi, men shutun tirik qolishim kerak degan gap aylanardi. Ha, men hozir uning kimligiga ham qiziqmasdim. Hozirda o'z hayotim o'zim uchun muhim edi. Boshqa narsa meni ko'zimga ham ko'rinmadi. Ha, men o'lim bilan yakkama-yakka olishayotgan edim. U esa zaharxanda kulib qo'ydi va birdan jim bo'lib qoldi. Xonada sokinlik. Uning nafasi eshitilmay qoldi. Men esa jim turardim. Shu taxlid orada chamamda bir necha daqiqa o'tdi. Men uni ketdi deb o'yladim. Asta-sekin shkaf eshiklarini ochib, o'zimni derazadan otishga tayyor bo'lib turdim. Biroz o'zimga kelganday bo'ldim. Ha, bu menga imkoniyat. Men uchun imkoniyat dedim. Sekin o'rnimdan turdim. Shkaf eshiklari tomonga yuzlandim. Endi otilib chiqmoqchi ham bo'lgan edim, u chuqur nara tortdi. Baland nara tortdi. Men qo'rqib ketdim. Yana ikkala qo'lim bilan og'zimni ushlab oldim. Ko'zlarim katta-katta ochilib turgandi. Bu haqiqiy dahshat edi. Shu payt narigi xonada nimanidir ovozi eshitildi. Aniq bilmayman, menimcha deraza bo'lsa kerak. Men xonani tark etayotgan paytimda derazani mahkam yopmagan edim. Shamolda biroz qimirladi shekilli. U esa nimanidir payqaganday xonani sekin tark etdi. U bu safar tez-tez qadam tashlay boshladi. Narigi xona tomon bordi. Eshikni hech qanday qiyinchiliksiz ochdi va ichkariga kirdi. Ha, bu men uchun haqiqiy bir imkoniyat edi. Men bu imkoniyatni qo'ldan boy bermaslikka harakat qildim va o'zimni shkafdan zarb bilan o'zimni oyna tomonga uloqtirdim. Ikkinchi qavatdan yerga yiqildim. Baxtimga men yerdagi sementga emas, chim ustiga yiqildim. Biroz og'riq sezdim. Qo'l oyoqlarim og'irlashib qoldi. Qars etgan ovozni eshitdim. Qaysidir suyagim sindi, ammo qo'rquvda, shok holatida men ushbuna hech qanday og'riqni his qilmadim. U darhol oynani urib sindirdi va "Qayoqqa?" derdi. Uning bu ovozda meni esim hushimdan ayrilib qolay dedi. Men bir amallab o'rnimdan turdim va to'g'ri kelgan tomonga qocha boshladim. U o'ylab o'tirmay derazani bir urib sindirdi va derazadan sakradi. Gurs etgan ovozni eshitdim. Men mahalla boshiga yugurar ekanman, ortimga o'girildim. U hech qanday qiyinchiliksiz o'rnidan turdi va men tomonga asta-sekin yugurib kela boshladi. Ha, bu haqiqiy dahshat edi. Men bor ovozim bilan baqirardim, ammo hech kim eshitmasdi. Butun shahar uyquda, xuddi abadiy uyquga ketgandek. Men bor kuchimni jamlab yugurishga harakat qilardim. Nima qilib bo'lsa-da ushbu ablah klondan uzoqroqqa qochsam bo'ldi edi. U esa asta-sekin qahqah otib kulib mening ortimdan quvlab kelardi va nihoyat men mahalla boshidagi militsiya tayanch punktiga yetib keldim. Bir amallab ichkariga o'zimni otdim. Ular meni ko'rib hayron bo'lishdi. Ha, militsiya xonimlari meni tanishdi. Ular mendagi bu ahvolni, mendagi bu vajohat va mendagi bu qo'rquvni ko'rib hayron qolishdi. Militsiya xodimlarining biri nimanidir tushunganday qo'liga qurolni oldi va tashqariga otilib chiqdi. Kimnidir yugurib ketayotganini ko'rdi. Unga qarata bir necha bora o'q uzdi, ammo o'q tegmadi shekilli. Haligi klon park ichiga kirib ketdi. Zimiston, daraxtzor, butazor orasiga kirib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Militsiya xodimlari meni darhol shifoxonaga olib borishdi. Oyoqlarim singan ekan. Erta tongda ular meni ko'rgani kelishdi va kuni kecha voqea sodir bo'lgan joyda klon qo'ldagi pichoqni tashlab qochib ketganini aytishdi. Hozirda ekspertiza pichoqdagi qolgan izlarni o'rganib chiqayotgan ekan. Ular tez orada qotilni maniakni topishga va'da berishdi. Menga sog'lik tilab palatani tark etishdi.